Agar Surxondaryoda aholi murojaati bir necha kun ichida hal qilinib, yo'l ta'mirlangan bo'lsa, Jizzax viloyati Baxmal tumani Saroy qishlog'i aholisining murojaatini mutasaddilar e'tiborsiz qoldirishdi. Gap shundaki, qishloq aholisi o'zlari uchun kerak bo'lgan ko'prikni hashar yo'li bilan qurishga qaror qildilar. Tuman mutasaddilarining o'z ishiga mas'uliyatsizlik bilan qarayotgani esa achinarli hol albatta. Baxmal tumani Saroy qishlog'ida 3000 ga yaqin aholi istiqomat qiladi. Bugun ular hashar yo'li bilan qurayotgan ko'prik aholi uzog'ini yaqin qiladi. Masalan, qishloqqa chamasi 1 kilometrlar masofada joylashgan 4R40 avtomobil yo'liga chiqish uchun ikkita yo'l mavjud bo'lib, biri 10, ikkinchisi 18 kilometrlik masofa bosib o'tishni talab qiladi. Ko'prik bitgach, masofa bir necha barobarga qisqaradi. Albatta, ko'prik qurish uchun aholi avval mas'ul tashkilotlarga murojaat qilgan, ammo natija bo'lavermagach, ishni o'zlari boshlab yuborishdi. Birinchi bosqichda 20 metr, ikkinchi bosqich ichida yana 20 metr uzunlikdagi ko'prik qurilishi reja qilingan. Kimdir pul, yana kimdir mehnati bilan hasharga hissa qo'shmoqda. Hasharda qishlog'imizda 18 yoshdan 80 yoshgacha odamlarimiz qatnashyapti. Chet davlatlarda ham qishloqdan akalarimiz, ukalarimiz bor. Hammasi imkon qadar oilasidan ortqizib, imkon darajasida qo'ldan kelguncha hamma yordam beryapti. Hech kim qarab turgan yo'q qishlog'imiz aholisi. Telegram guruhimiz bor. Telegram guruhiga plastik kartamni nima qilib qo'yganman? O'sha hammasi xarajatimiz ham, yig'ilgan pul ham hammasi shu shaffof ko'rinib turadi. Ishlatganmiz, pagurchiga qancha berib, kranga qancha beryapmiz, sement qancha olib kelyapmiz. Bu yerda hech hammasi ochiq, ana shaffof bo'lib o'tyapti. Ko'prigimizni mustahkam qilib quramiz, uzoq yillar xizmat qiladi. Qishloq aholisi ko'p ishlarni hashar yo'li bilan bitirgan. Masalan, qishloq ichidan o'tuvchi sel yo'liga 2022 yilda qurilgan mana bu ko'prik ham hashar natijasi. Homiylar va qishloq ahli harakati bilan bunyod bo'lgan. E'tiborimizni Saroy mahalla fuqarolar yig'ini uchun qurilayotgan yangi mahalla markazi tortdi. Ushbu binoning bir qismi tuman mahalliy byudjet hisobidan qurilayotgan bo'lsa, bir qismi hashar evaziga bitmoqda. Ayni vaqtda qishloq ichki yo'llariga ham shag'al yotqizilib, ta'mirlash ishlari davom etmoqda. Tumanimizda og'ir hududga tushganligi sababli Saroy mahallasida 15 kilometr ichki yo'l mavjud. O'sha ichki yo'llarning hozirgi kunda 5 kilometrini shag'allashtirishlarni amalga oshirdik. Yana oldimizda 3 kilometr ziyodroq shag'allashtirish yo'llarimiz bor. Hamma texnikani jalb qilgan holda bu ishlarni amalga oshiramiz. Mahallaning har bitta fuqarosi o'zining uyining oldiga tashlangan shag'allarni yozishlariga xalq yordam beryapti. Shuningdek, tuman texnikalarini jalb qilgan holda shag'allashtirilgan yo'llar greder texnikasi bilan yozilib, uning ustidan katok bilan asfalt qilishga tayyor holga keltirishga olib kelinyapti. Guvoh bo'lganimiz mahalla fuqarolar yig'ini raisi bosh barcha fuqarolar birikib hududni obod qilishmoqda. O'zlari va kelajak avlod uchun sharoit yaratishmoqda. Sangzor daryosi ustidan mana shunday katta ko'prik qurilishi ham ularning ko'p yillik mushkulini yengillatadi. Aholi shunday ezgu tashabbus boshlagan ekan, umid qilamizki, tuman mas'ullari bir chetda tomoshabin bo'lib o'tirishmaydi.